Bugun men sizlarga Shirin filialimizga yangi kelgan tovarlarni обзор qilib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Har xil assortimentdagi ko'ylaklarimiz atigi 95 mingdan. Trenddagi barcha futbolkalarimiz 65 mingdan. Bularning ichida hozirgi kunda mashhur bo'layotgan gerbli futbolkalar ham bor. Har xil modeldagi shortilarimiz atiga 95 ming. Shirin filialimizda katta assortimentda Leon materialli ko'ylaklarni olib kelib qo'yganmiz. Ranglarini ko'rishinglar mumkin. Размер lari M dan 3XL gacha bo'ladi. Hozirgi kunda trend bo'layotgan Adidas, Nike, On brendiga tegishli ajoyib krossovkalarimiz yetib kelgan. Bular narxi hamyonbop narx. 30 xildan oshiq finkalarni taxlab qo'yganmiz. Bular Turkiya mahsuloti bo'ladi. Размер lari M dan 3XL gacha, narxi 195 ming. Mana bu двойка larimizga bitta ahamiyat beringlar. Narxi nechi pul deb o'ylaysizlar? Atigi 145 mingdan, размер lari M dan 3XL gacha bo'ladi, tepa past bo'ladi. Ranglari, размер lari to'liq. Ko'p gapirib o'tirmayman. Shirin filialimizdagi tovarlarni narxlarini ko'rdinglar. Примерно 500 ming, 600 mingga boshdan oyoq kiyinib ketsanglar bo'ladi. Emiran to'g'ri tanlov.